Keyingi yillarda yurtimizda sog'liqni saqlash tizimini tubdan takomillashtirish, tibbiy xizmat ko'rsatish sifati va samaradorligini oshirish, malakali tibbiy kadrlarni tayyorlash sohaga yangi boshqaruv usullarini joriy etish, tibbiyot sohasini zamon talablari darajasiga olib chiqish borasida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirildi. Xususan sohaga ajratilayotgan mablag'lar hajmi keskin oshdi. 2022 yilning o'zida byudjetdan 24 trillion so'm yoki 2016 yilga nisbatan 4 barobar ko'p mablag' yo'naltirilgan bo'lsa, unga qo'shimcha yana 3,5 trillion berilishi belgilandi. Shu davr mobaynida shifoxonalar va tez tibbiy yordam punktlarini dori-darmon tibbiyot buyumlari bilan ta'minlashga ajratilayotgan mablag'lar 12 barobarga ko'paytirildi. Sog'liqni saqlash tizimini yaxshilash uchun xalqaro moliya tashkilotlaridan 700 million dollardan ziyod mablag'lar jalb etildi. Ushbu mablag' hisobiga sog'liqni saqlash tizimi muassasalari moddiy texnik bazasi mustahkamlanmoqda. Tibbiy xizmatlar sifati va bunday xizmatlardan foydalanish qulayligi oshib bormoqda. Hududlarda birlamchi tibbiy sanitariya yordami ko'rsatish bo'yicha mutlaqo yangi tizim joriy qilinib, bunday muassasalar uchun 20 mingta o'rta tibbiyot xodimlari shtati qo'shimcha ajratildi. 2022 yildan boshlab har bir mahallada xonadonbay ishlaydigan tibbiy brigadalar tashkil etildi. Aholini 66 turdagi dori vositalari bilan bepul ta'minlash yo'lga qo'yildi. Mamlakatimizda tibbiyot muassasalarini dori vositalari bilan ta'minlanganlik darajasini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Buni 2016 yilga nisbatan 2022 yilga kelib shifoxonalar va tez tibbiy yordam punktlarini dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlash uchun ajratilayotgan mablag'larning 12 barobarga ko'payganligida ham ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birga dori vositalarining narxlarini barqaror ushlab turish bo'yicha ham bugungi kunda choralar amalga oshirilmoqda. Ya'ni fuqarolar dorixonadan dori sotib olganida ularga dorixona tomonidan berilgan chekni soliq organlarining ilovasiga ro'yxatdan o'tkazish orqali buni narxini nazorat qilish imkoniyati yaratildi. Ya'ni jamoatchilik nazorati yo'lga qo'yilmoqda. Mamlakatimizda chakana savdoda referent narx tushunchasi amalga joriy qilingan, ya'ni eng yuqori narxni belgilangan va mana shu farmatsevtika agentligi tomonidan ro'yxatga kiritilgan dori vositalarining referent narxlari ko'rsatilgan bo'lib, biz bu chekni soliq organlarining mobil ilovasiga kiritish orqali u avtomatik tarzda o'sha narxlar bilan solishtirish imkoniyati yaratiladi va mana shu referent narxlardan yuqori bo'lgan dori vositalarini, ya'ni yuqori bo'lgan holatda uni to'g'ridan to'g'ri avtomatik tarzda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish organlariga yuborish va buni tekshirib o'tkazish uchun bir asos bo'lib xizmat qiladi. Va bunday holatga yo'l qo'yilgan paytda albatta bunday dorixonalarga jarima solishga olib keladi. Bu albatta dori vositalarini aholiga arzon va qulay yetkazib berish uchun bir zamin deb ayta olamiz. Ma'lumotlarga ko'ra, oxirgi 5 yillikda davlatimiz tarafidan dori vositalari va tibbiy buyumlarga ajratilayotgan mablag' o'rtacha 45%ga o'sib, 2023 yilda 1,5 trillion so'mni tashkil qilmoqda. Davlat byudjeti mablag'lari hisobidan dori vositalari va tibbiy buyumlarni markazlashgan holda xarid qilishning yangi tizimi amaliyotga joriy etildi. Bugungi tizim davlat tarafidan ajratilgan mablag' juda kam bo'lgan. 10-15%, 20%gacha bo'lganda biz aksariyat holatlarda bemorlarni qo'liga dori vositalar retsept yozib berganmiz va ular o'zlari xarid qilib olib kelishgan. Bu tizim juda keng o'sdi-da. Masalan, 2015 yildan to 2023 yilda oladigan bo'lsak, 46% o'sish ko'rsatkichi bu juda katta ko'rsatkich hisoblanadi. 2023 yilda 19 davlat dasturlari bo'yicha davlatimiz tarafidan pul ajratildi va biz hozirgi kunda bu xarid ishlarini amalga oshirdik. 2023 yilda davlat dasturlari asosida dori-darmon, tibbiy buyumlar va sarflov vositalariga 1,5 trillion so'm ajratildi. Biz hozir buni xarid ishlarini amalga oshirdik. Aytish kerakki, 2022 yilning 26 oktyabrda qabul qilingan aholini sifatli dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlash yuzasidan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori aholini dori-darmon bilan ta'minlash hamda farmatsevtika tarmog'ini yuqori bosqichlarga ko'tarishda muhim dasturlamal bo'lib xizmat qilmoqda. 411 qarorida bizda shunday vazifa yuklatilganki, bosqichma-bosqich aholini dori vositalari bilan ta'minlashni kasalxona orqali amalga oshirish rejasi qo'yilgan. Bu birinchi bosqichi bu respublika miqyosida
faoliyat ko'rsatayotgan bizda 21 ta markazimiz bor. Bu o'sha urologiya markazi, travmatologiya markazi, kardiologiya markazi, neyrohirurgiya markazi. Mana shu respublika miqyosida faoliyat ko'rsatayotgan markazlarimizda endi dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlashni kasalxona ichki dorixonasi orqali amalga oshiramiz. Bu nimani beradi? Aholimizda yo'llanma bilan kelayotgan bemorlarimiz bu markazlarga dori vositalari va tibbiy buyumlarni davlat tomonidan ta'minlanadi. Pullik xizmat asosida davolanayotgan bemorlarimiz esa hech qachon o'sha markazlarimizda shifokorlarimiz bemorlarga retsept yozib dorixonaga yo'naltirilmaydi. Bu ularning ta'minoti kasalxona markazning ichki dorixonasi orqali bo'ladi. Markazning ichki dorixonasi bu dori vositalarini to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqaruvchilardan, bu mahalliy dorilar bo'ladigan bo'lsa, bu to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqaruvchilardan xarid qilish yo'lga qo'yilyapti. Agar bu chetdan kirib keladigan dorilar bo'lsa, ya'ni import dori vositalarini bu o'sha O'zbekistonda distributorlar deymiz, o'sha ulgurji dorixonalardan to'g'ridan-to'g'ri xarid qilish orqali bemorlarni dori vositalari bilan ta'minlaydi. Bu birinchi bosqichimiz. Bu keyingi bosqichda biz viloyat miqyosida buni amalga oshiramiz va rayon miqyosiga ham tushib boramiz. Mana shu prezidentimizning 411 qarorida buni bizga aniq ravshan qilib ko'rsatma berishgan. Mazkur hujjat asosida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan analoglari mavjud bo'lmagan dori-darmon vositalari ro'yxatining tasdiqlanishi, yurtimizda yangi dori vositalari va tibbiy buyumlarni noqobil yo'llar bilan kirib kelishini va ularning narxlarini yuksalib ketilishini oldini olishda muhim asos bo'lib xizmat qiladi. Asosiy mablag' qaysi sohalarga yo'naltirilyapti bu dorilar bilan ta'minlash? Asosiy mablag' bu kardiologiya, kardiologik kasalliklarda, bundan tashqari endokrinologiya kasalligida, onkologiya kasalliklarida, onalik bolalikni himoya qilish yo'nalishimizda biz dori vositalari bilan ta'minlashni markazlashgan holda amalga oshiryapmiz. Masalan, hozirgi kunda bizda mana transplantologiya keng rivojlanyapti. Transplantologiya bu o'sha buyrak, jigar ko'chirib o'tkazish operatsiyalari yildan yilga ko'payib boryapti. Nafaqat O'zbekiston, balki qo'shni davlatlarimizdan ham yurtimizga kelib, o'sha buyrak ko'chirib o'tkazish, jigar ko'chirish operatsiyalarini O'zbekistonda amalga oshiryapti. Hozirgi kunda 2200 ga yaqin bemorlarimiz bor, o'sha buyrak ko'chirish, buyrak jigar ko'chirib operatsiyalarini amalga oshirilgan. Buyrak va organ peresadkasi amaliyoti amalga oshirilgan bemorlarimizni dori vositalari bilan ta'minoti 40-50% tashkil qilgan. Ajratilgan mablag' o'sha bemorni dorisiga 40-50% bemorlarimizga yetgan. 2023 yilda biz bu bemorlarni dori ta'minotini 100% amalga oshiryapmiz hozir. Ya'ni ushbu bemorlar muntazam ravishda immunitetni pasaytiradigan immunosupressor dori vositalarini ichib yurishadi. Aytish kerakki, bu yangi tizim asosida davlat tibbiy sug'urtasi jamg'armasi orqali moliyalashtiriladigan respublika darajasidagi davlat statsionar tibbiyot muassasalarida bemorlarni tibbiyot muassasasi orqali dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlanishiga erishildi. Maqsad barcha davolash muassasalaridagi bemorlarga retsept yozib berib, dorixonalarga yo'naltirmaslik. Dorilar sifatini, samaradorligini shifoxonalarda shu ishga mas'ul ishchi guruh o'z nazoratiga olishini ta'minlashdir. Shu bilan birga davlat tibbiy sug'urtasi mexanizmlarini rivojlantirish maqsadida 2021 yilda kafolatlangan paket, ya'ni davlat byudjeti mablag'lari hisobidan bepul beriladigan dori vositalari ro'yxati tasdiqlangan bo'lib, unga asosan 2021 yilda birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalari deymiz, ya'ni oilaviy poliklinikalar va oilaviy shifokorlik punktlaridan 66 turdagi dorilar, 2022 yilda esa 120 turdagi dori vositalarini poliklinikalardan, oilaviy shifokorlik punktlaridan bepul berilishi yo'lga qo'yildi. Shu bilan birga eng ko'p tarqalgan surunkali kasalliklar deymiz, yurak qon tomir kasalliklari, nafas a'zolarining surunkali kasalliklari, qandli diabet kasalligiga chalingan bemorlarga birlamchi zarur dori vositalari ham bugungi kunda oilaviy poliklinika, oilaviy shifokorlik punktlaridan bepul berilishi amaliyotga da joriy qilindi. Shu bilan birga davlat tibbiy sug'urtasi mexanizmlari joriy qilingan hududlarda ayniqsa buni yaqqol ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bugungi kunda mamlakatimizda eng ko'p tarqalgan surunkali kasalliklarni ambulator davolash uchun 11 turdagi dori vositalari elektron retsept asosida bemorlarga berilish tizimi, ya'ni reimbursatsiya tizimi joriy qilindi.
Bunda bemorlar, mamlakatimizda ko'p tarqalgan surunkali kasalliklarni chalingan bemorlar birlamchi zarur dorilarini uzoqqa bormasdan poliklinikaning o'zida joylashgan dorixonalardan yoki poliklinikaga yaqin joylashgan dorixonalardan bepul olish imkoniyati yaratildi. Bugungi kunda 65 turdagi dori-darmon tarqatiladi. Tumanimizda 9 oylik poliklinika, bitta markaziy poliklinika bo'lsa, har bitta poliklinikani o'zidan kelib chiqqan holda dori-darmonlari yetarli aholi uchun. Mana shu dori-darmonlar ichida kam qonlikka, qon bosimi yuqori kasallarga, qandli diabet kasallarimizga dori yetkazib bepul tarqatib beramiz. Hozir kunda bu amaliyot respublika miqyosida 21 ta markazlarda joriy qilindi. Keyingi bosqich viloyat va tuman miqyosida amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Bugungi kunda kafolatlangan paketga kiritilgan dori vositalari ro'yxati yana qayta ko'rib chiqilmoqda va ularda bepul beriladigan dori vositalarini yanada ko'paytirish nazarda tutilmoqda. Demak, bu o'sha bemorlarni sifatli va arzon dori vositalari bilan, bepul dori vositalari bilan ta'minlash borasida davlat hech qachon to'xtamasligini anglatadi. Shu bilan birga joriy yildan boshlab respublika ixtisoslashtirilgan ilmiy amaliy tibbiyot markazlariga bemorlarni dori-darmon va tibbiy buyumlar bilan shifoxona tomonidan ta'minlash amaliyoti joriy qilindi. Bunda albatta kafolatlangan paketga kiritilgan dori vositalari davlat byudjeti mablag'lari hisobidan bepul berilsa, individual, ya'ni bemorning holatidan kelib chiqib, boshqa dori vositalarini shifoxonaning o'zidan berish amaliyoti yo'lga qo'yilmoqda. Bu nima degani? Bu albatta shu paytgacha dorilarni masalan retseptga yozib berib, uni olish uchun axtarish va turli narxlarda, turli aptekalardan olish amaliyoti bo'lgan bo'lsa, endilikda mana shu shifoxonada kirim qilingan narxlarda bemorlar bu doridan foydalanish imkoniyati yaratildi va bu shifoxonaga olinayotgan dori vositasining narxi albatta referent narxlardan yuqori bo'lmagan tarzda sotib olinadi. Demak, bu ham fuqarolarni, bemorlarni arzon narxlarda dori vositalari bilan ta'minlash imkoniyatini yanada kengaytiradi. Va bu amaliyotni joriy yilda respublika markazlarida aprobatsiyadan o'tkazib, keyingi yildan boshlab qolgan shifoxonalarga ham joriy etish belgilanmoqda. 2022 yil 18 fevralda 63-chi buyruq dori-darmon bo'yicha chiqqandi. Shu bizga juda qulaylik yaratildi, sababi aholiga bepul dori-darmon tarqatishda 120 xil dori mavjudligi qulaylik bo'ldi. Mana hozirgi vaqtda bizani markaziy ko'p tarmoqli poliklinikamizda shu dori-darmonni 65 turi aholiga bepul dori-darmon tarqatiladi. Buning uchun aholi o'sha bemorimizni oila shifokoriga kirib, o'z tashxisi asosida retsept yo'llanmasi yoziladi hamda bizani bepul dori tarqatadigan xonamizdan o'sha bemorimizga bemalol dorilarini berib boramiz. Men shu mahallani, Qattiqo'z mahallasi fuqarosiman. Shu poliklinikaga qaraman. Bepul dori vositalarini berishdi. Rahmat, shunchalik bizlarga e'tibor, xalqqa, ayniqsa ayollarga e'tibor berilayotganligi uchun. Suning dorisini bepul olib turamiz doimiy ravishda. O'sha o'z vaqtida berib turishadi. Qandli diabet bilan og'rigan, keyin homilador ayollarimiz ham chiqishadi. Ular ham juda ham mamnun. Ularni ham doimiy ravishda kerakli dori vositalari bilan shu poliklinikamiz tomonidan ta'minlanib turishadi. Kerak bo'lsa, uylariga ham olib chiqib berishadi. Uylarida ham dori-darmonlar bilan ta'minlanayotganlar bor. Hamma minnatdor. Sog'liqni saqlash sohasida olib borilayotgan ishchil islohotlar samarasini odamlar o'z hayotida, turmushida his etmoqda. Bu boradagi ishlar yangicha yo'nalishda davom ettirilgan holda aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini yanada oshirish, qulayliklar yaratish maqsadida sohani tubdan takomillashtirishga e'tibor tobora kuchaytirilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, bularning tub zamirida aholining sog'lom va baxtli umr ko'rish davomiyligini uzaytirish maqsadi mujassam.